Gentra. Nechanchi yil bu? 23-yil. 2023 yil. Ana oldu? 23. yil 120'miz gelişimiz. Necha yurgan bu? 84 ming. 84 ming yurgan. Chunki yo'qas. Bolalar toza. Kraskasi nechik buni? Aşan krel almaşık var. Udar yok. Eldin kirilmi? Udar yok. Shu almashlangan. Udar yo'q ha bosh kirinda. Necha so'm deymiz buni? 118 gelişeceğim. 118. Motor tomonida kamisi yo'qmi? Yok kemiz yok. Onu teşekkür görüp alaverdiler. 118 dan kelishadimi? Yalan gelişadi. Договор variantlar bormi? Variantlar bor, keyin chiqadi. Nomerini ayting. 99 99 588 588 aha. 83 00 83 00. Neni mashina? Xivan 2. Telefon to'g'risida. Gashtirib berasizlar. Yalan gelişdi. Keyingi Gentra. 2023 yil. Mexanik 24 yil argi. Abi izini xariddan va hammasi hozir mashina tikkana suvini olib turibmiz. To'g'ridan-da. 13 ming yurgan. Shumka yo'q axir. Yo'q. Metallari. Balonlari toza. Kraskasi nechga ekan buni? Kraska роднойmi? 4 tane yumuşak balyon top-toza qo'yilgan. Hali bir 20 kilometr yurmagan. Ova, 2023 14 ming yurib turibdi. Chexol polikinadon bor, bez расход. Necha so'm deymiz buni? Ova. Buni 125 dan kelishib beramiz. 125 dan. Ova, kelishib beramiz. Variantlar bormi? Ova. Barter, nasiya savdo, kredit farqi yo'q. Qolgan savdosidan savdo etamiz. Ayting nomerini. 99 348 53 15. Telefon to'g'risida. Kilometr yurib turibdi. 2024 yil Cobalt. Noyob narsa. Hamma narsasi bor doim. Balonlari toza. Polik hamma narsasi tayyor. Mashina расход, mashina hech qanday расходi yo'q. Poliklari bor. Chexoli bormi? 4000 yurganmi? Toza narsa-ku bu hali. Toza paket. O'zi qo'yaveradi uni olgan odam. Chexol desa Yo'q, bu yoq bor deb turibdi-da, shuni aytib so'radi. Chexol ham qo'yib beraveramiz. Xohlasa metal ham qo'yib beraveramiz. Ava. Kraskasi nechik buni? Toza 100%. Родной 100% deydi. Kraskasi. 100%. Noyob narsa, noyob. Yilini aytdik axir. 24-yil ava. 24 yil. Necha so'm deymiz buni? Kraskasi родной deysiz. Kraskasini kelib tekshirtirib, probik kraskasini kelib tekshirtirib olaverasizlar. 100% toza narsa. Noyob narsa. 24-yil mexanika. Pulini 150 dan kelishib beramiz. Barter, nasiya, savdo, kredit farqi yo'q. Hammasi bor. Любой savdodan savdo etamiz. Telefon 99 707 81 18 telefon uraveradilar. Tamam. Tak, Gentramiz. Nechanchi yil bu? 23. 2023 yil. Mexanik var. Mexanik. Balonlari o'rtacha. Necha yurgan? 28 ming yuribdi. 28 ming yurgan. Assalomu alaykum. Bo'laklari bor. Kraskasi nechik buni? Kraskasi родной. Kraska родной mi? Urilgan, qirchilgan yeri yo'q axir. Yo'q, tekshirtib olasizlar, пробег, kraskasi garantiya. Шумка yo'qmi? Bo'sh balon, metan, Metani bor. Чехол ham подарка etamiz. Чехол i подарка mi? Ova. Motor tomonida расход yo'qmi? Yo'q, motorni расход yo'q, kelish demagan. Necha so'm deymiz buni? 128 deymiz. 128 dan kelishadi. Qaytamiz omon. Kelishamiz. Variantlar bormi? Договор, barter. Kredit, barter bor. Aha. Telefon nomerlari 93 bilan 898 07 71. Telefon berasizlar, kelishtirib beraman deydi. Keyingi Cobalt'imiz 2024 yil. Balonlari toza. Yumuşak balon metan mashina bo'ling. 32 ming. 32 ming yurgan. Avtomat, metani, чехол i, полик i hammasi bor ekan. Шумка yo'qmi? Yo'q, шумка yo'q. İşte salon oldu. 24. Kraskasi nechikmi? Kraska toza tekshirtirib olaveradi. Kraska toza 100% dedi. Tekshirtirib olaverasizlar. Kredit, barter, любой vajh bo'lsa o'ynayman. Joy bo'lsa ham o'ynayman. Hamma variantlar bor dedi. Necha so'm deymiz buni? Buni 136 ming. 136 milliondan kelishadimi? Siz kanalingizga yetishib beramiz. Hamma variantlar bor dedingiz axir. Ova. Nomerni ayting. 99 Aha. 078 05 05. Nerda mashina bu? Shernik sho'nik. O'rganishlik. Biletlar ham Telefon otaverasizlar.